Assalomu alaykum hammaga, qadrli yurtdoshlar. Qora tovuq jo'jalarimiz sotuvda. Egasini nomerini pastki описание da qoldiraman. Kommentariyaga ham yozib qo'yaman, videoni tagiga ham yozib qo'yaman. Agar nomerni olib qo'ygan bo'lsam, demak jo'jalarimiz sotilib ketgan. Jo'jalarimizni soni cheklangan. Manzil Andijonda. Kelib ko'rib netib olsalaring bo'laveradi. O'zbekiston Respublikasiga доставка larimiz bor. Bundan tashqari yana inkubatsiyada jo'jalarimiz turibdi. Bemalol aloqaga chiqinglar. WhatsApp, Telegramlar bor. Shu nomerda aloqaga chiqinglar. Agar misol bu jo'jalarimiz tugab qolgan bo'lsa, keyingi partiyaga ulgurib qolishlaring ham mumkin. Keyingi partiyalarimiz ham уже oz qoldi, sotuvga chiqardik. Bundan buyog'iga xudo xohlasa jo'jalar chiqaraveramiz. Sezon boshlandi. Agar pastda nomer topolmasalaring, demak sotilib ketgan hisoblanadi. Shuning uchun 91 123 46 53 nomerga telefon qilsalaring, tanish bilishlarni surishtirib beramiz. Rahmat.